Ha, mavzu yana Yulduz Usmonova. Bugungi videoda juda ham ko'p materiallar bor. Aziz yurtdoshlar, ushbu videoni oxirigacha ko'ring va ayni ondagi eng muhim xabarlardan bahramand bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Biz roza Ramazon oyidamiz va bu oyda faqatgina yaxshilik qilish kerak aziz yurtdoshlar. Ushbu videoga sizlardan bir donagina like so'rayman, xolos, ochiq gapirmasdan. Kim uchun oddiy bir bosish, kim uchun bir ehson, bu kim uchundir bu yaxshilik. Agar like bosgan bo'lsanglar, kattakon rahmat, xudo sizlardan rozi bo'lsin. Va pastga qarasanglar, o'sha podpisatsiya, abona degan tugma bor va u qizil rangda. O'shani bosib, obuna bo'lishingizni ham iltimos qilgan bo'lardim. Zero bu kanal faqatgina sizlar uchun ishlaydi va bu ayni ondagi mana ikkinchi kanalim hisoblanadi. Demak, bugungi videoda boshlaymiz. Kuni kecha o'zingizlar xabaringizlar bo'lsa kerak, Yulduz Usmonova ichki ishlar GAI xodimlarini juda ham sert, juda ham qattiq, juda ham qo'pol ravishda haqorat qilgan edi va u haqoratlarni orqasidan ichki ishlar ham chiqdi, domlalar ham gapirdi, ichki ishlarni oilasi ham video murojaat qilib gapirdi. Endi ikkita yo'li bor. Birinchisi Yulduz Usmonovani to'g'ri va ikkinchisi noto'g'ri ishi. To'g'ri taraflardan gapiradigan bo'lsak, o'sha yerda xafa bo'lgan, chunki Yulduz Usmonova uyiga yoki boshqa bir o'zini ishi bilan yurmagan, xalq uchun xizmatda bo'lgan o'sha ayni paytda, bilasizlar, ehson ishlari bilan va u paytda ichki ishlar GAI xodimlari yordam bermagan. Ya'ni bu tarafi albatta to'g'ri deb bilaman. Ikkinchi tarafiga esa to'g'ri, hozir nima bo'lsa ham Yulduz Usmonova san'atkor va hech qachon va hech qayerda bo'lmasa kerak, menimcha bunaqa ichki ishlar, davlat xodimlarini bunaqa qo'pol gapirish noto'g'ri va mumkin emas. Sababi bilasizlar, chunki nima bo'lsa ham bular davlat xodimlari va davlatga, xalqqa xizmat qiladigan insonlar. Men xizmat qilsa ham, men xizmat qilmasa ham, nomi baribir ham shunaqa. Endi hozir men bu videoda bir narsalarni rishat qilib, bir narsani hal qiladigan inson emasman. Men prosta bir chekada kuzatuvchi blogerman va har doim men xalqni ichidagi inson bo'lib kelganman. O'shaning uchun sizlarga bir qancha Yulduz Usmonovani videolardan taqdim etmoqchiman. Aynan o'sha GAI-larda, nima defandima so'ylayim, ichki ishlarda gapirgan gaplari birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat, video davomida albatta fikringizni kommentariy qismida qoldiring va bu yaxshi ulug' oyda ushbu videoni boshqa vatandoshlarimiz WhatsApp, Telegram, Imo, boshqa narsalar orqali yuborib, podelitsiya qiling. Marhamat. Qaka qiladi bular? Nomard, bunaqa nomard militsiya ko'rmaganman. Bugun Mirzo Ulug'bek rayonining militsiya trassaga qaraymanman dedi. O'sha mayor kelgan. Qarayman, bitta militsiya beringchi, GAI bering dedim. Biz eplamay qoldik. Xo'p dedi, bermadi. Uchastka bo'y chiqmadi. Yuh sizlarga. Padar la'nati bo'ldilaring bugun. Xalq birlashdi, xalqni yonda turmadilaring. Tu! GAI-larga. Militsiyalarga. Turmadilaring bugun. Aslo rozi emas, xalq eshitsin, yurt odam eshitsin. Militsiya абсолютно не работает, не хотят работать до тех пор, пока они клизму не получат. Нима kim bu hozir Karim Qudurda yashamayapsizlar, har bir klizma olgani. Shunchalik ham klizma ko'rganib qolasizlarmi? Хватит, прекратите уже. Vijdonan ishlashni o'rganinglar, soat kechki bo'ldi uxlayapsizlar. Uyat bormi, vijdon bormisan? Nima qilib xalqni nalogidan oylik olyapsanlar? Nima qilyapsanlar? Bitti bir top bombetti. Hemen yuklayı atırsa. Bana hu aldı kareyle bana. GAI geldi. Ben strasiye kareyim andım. Odam bir dedi. Mayet ki karagani. Kurdularım köçemizde. Maşaları kurdu olup gitti. Hop dedi. Gitti. Birmedi. Uçeske o için de yarım saat kurdu. Bu tip şöyle geldi de yarım saat kurdu. Ağzını açık kaçı vardı. Yani ben bu ne kanki bizala bir liste görmeyeyim ben. Yuh sizlerge. Юх! Ноль в коробке вы! Никакой уважения! Какой любви может быть? Вот вам уважение! Уважение надо заслуживать, уважаемые люди в погонах! Вам мутлока тепан! Вожу на ресторан из Юазеля и Ортилешна Ханасана! Видите, спят они в такое время! Аман болида! Азизлярам из Сларга Мин Рахмат! Барабар Болдаларис! Бюген! Birga bo'ldilaringiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Ertaga yana bir bor aytaman. Latta tushda ko'tarib kelmanglar, eski tushga ko'tarib kelmanglar. Rahmat. Shu hammasi yetarli bo'ldi. Bo'lsa oziq-ovqat olamiz, bo'lsa pampers, ayollarning pampersini olamiz, ichki kiyimlari yangisini birkaligini olamiz. Videoda o'zingizlar ko'rdinglar va bugungi video faqatgina bundan kifoyalanmaydi. Bu narsani ham eslatib o'tib ketishim kerak. Ya'niki ushbu video orqasidan juda ham ko'p tanqidlar chiqqan, bir qancha o'sha xodimlarni
ya'ni ichki ishlar xodimlarini ota-onasi, oilasi, umuman o'shalarda tarafini olgan o'shalar tarafdagi insonlarda tanqidlar ham bor, aynan Yulduz Usmonovaga mo'ljallangan o'shalarni ham bir tomosha qilamiz va oxirida ichki ishlar xodimlaridan ham ovoz chiqqan, ya'niki xabar berishgan va o'sha ovozni ham qo'yib beraman, marhamat. Shu Yulduzni masalan nima haqqi bor? Milisa emas. Boshqa oddiy odamni ham shunaqa so'kishga, masalan, haqorat qilishga haqqi yo'q. Haqoratga ham jazo bor. Yana hamki mana bunaqa og'ir kunlarimizda, bu yoqda mana bunaqa pandemiyamizda, bu yoqda mana mana biz Sardoba chiqdi, Xorazm nima Buxorodan u yana bir opat keldi. Shunaqa kunlarda shu kerakmidi? Uylarda o'tirib olib, maskalari haqiqatdan bo'yib tasi gapirdi maskasi. Hozir boshqatdan qarasa maskalari ham yo'q ekan. Padardan ketmang Yulduzxon, padarimiz hammamizniki bitta. Qaytib milisalarga bunaqa demang. Bitta milisa uxlab qolsa qolgandir balkim. Milisa ham temirdan emas. Milisa deganini tarjimasi robot degani emas. Uni ham odam tuqqan, uni ham odam, u ham dam olishga haqqi bor. 24 soat ishlash uchun tug'ib qo'ymagan onasi. O'zingizga qarab gapiring. Birinchi uyda, ikkinchi uyda shu videoni bekor chiqargan, o'sha chiqargan odam ham. Nima qiladi hamman dilini xubton qilib? Allohga shukr onalar qilib o'tiradigan kunimizda o'sha millisalarni duo qilishimiz kerak qaytamga. Rahmat o'shalarni ota-onasiga. Shunchalik tug'ib tarbiya qilib bizni xizmatimizga qo'yib qo'ydi. Uyimizda o'tiribmiz mana hammamiz. Ular yuribdi yarim kechada ham chiqmaylar ko'chaga deb yalinib. Biz sizlar uchun ko'chadamiz, sizlar uyda o'tiringlar iltimos deb qo'yibdi yana. O'rgildim. Shu kim vakolat berdi shu xotinga o'zi? Yig'masin narsalarni. Shunga qoptimay narsa yig'ib tarqatish. Ana call centerda qancha odamlarni ishlayapti. Qiladi o'shalar. Bitta 4 so'm pul qo'shib qo'yib, butun milisani hammasini. Nima degan gap bu? Milisa bizni himoya qilyaptimi? Biz ham ularni himoya qilamiz. Men milisalar tarafdaman. Ular meni himoya qilyapti chunki. Shu kecha kunduzda, mana shu kecha kunduzda. Seni xavfsizligimizni o'ylab qarab turgan, xizmat qilib turgan ichki ishlar xodimlarini la'natlaganning o'ziga Allohning la'nati bo'lsin. Men buni ochib aytaman. Balki chiqib kechirim so'rab o'tirgan odam emasman. To'g'ri aytaman, Alloh uchun Ramazon oyida roza olamiz. Qalbimdan, yuragimdan chiqqan gap o'sha haddidan oshgandan keyin osal ustani bilmay qolar ekan. Unga sakragan, bunga sakragan, yaqinda ahli ilm domlalarga sakrovdi Yulduz. Endi bugun ichki ishlar xodimlariga sakrayapsan. O'zi sen kimsan o'zi? O'zi sen biz hammamiz kimmiz? Yaratilishimiz kim? Nimaga gerdayamiz? Nimaga kibrlanamiz? Bir qoshiq nutfadan issiq kir suvdan yaralgan inson emasmiz ammo. Hamma narsaning chegarasi bor. Sani shu ko'targan Yulduz degan shu o'zbek xalqi bo'ladi. O'lsang janozangni cherkovga yo butkinaga olib bormaydi, masjidga olib kelinadi, agar nasib qilgan bo'lsa shu ham. Janozangni o'sha san yomonlarga domlalar o'qiydi janozangni. Uyingga o'g'ri tushsa, darrov milisani chaqirasan. Bunaqa haddingdan oshmagin. Allohdan qo'rqqin. Kiming kim bo'lding? Allohdan qo'rqqin. Oshinam bir joyga borib qoldi. Hoji onaman deysan. Shuni bilib olsang, hoji onamassan. Bizani nazdimizda hoji onamassan. Hajga ikki toifa inson bo'ladi. Birinchisini Alloh chaqiradi, ikkinchisini shayton chaqiradi. Shayton chaqirgan sen bo'lasan. Shuni yaxshi bilib olgin. Ko'zingni ochgin, hammamiz g'animatmiz. Hammamiz ham boramiz shu 2 metr joyga nasib qilgan bo'lsa. Ko'zimiz to'qmoqqa to'ladi. Ana o'sha xalqimga jon kelmasdan oldin tavbamizni qilib, to'g'ri odam bo'lib yuraylik. Qo'y unaqa ichki ishlar xodimlarini haqoratlamagin. Haddingdan oshmagin. Yana aytaman kiming kim bo'lding. Ana Ramazon kunlarida o'zingcha sakraysan, boshqa qilasan. Odamlar bor, to'g'ri ehson qilyapti. Shunaqa zo'r insonlar bor. Alloh umrini ziyoda qilsin o'sha ehson qilayotgan solih insonlarni. Lekin bu ehsoningni riyo bilan maqtanib turishingni qara, yuzingda bir parishta yo'q, nur yo'q. Alloh taolo siyratingni suratingga chiqarib qo'ygan. Shuning uchun o'zingni xalqingni unaqa ustidan kulib, masxara qilib, haligi izdivosa qilmagin. Xudodan qo'rqqin. Mana shunday ulug' kunlarda
Allah Teala egem yurtimizi, yurtbaşımızı, mert yurtbaşımızı. Ben daim dua kılama, bu maddahlı yemez. İşte ablada ulemalı yeterli, padişahını sökmeyin, padişahını padişahı kok koyupti. Yurtbaşını hakkıya dua kılayla gelsinler. Hani kulü keçe, bir kadırdağımız karantinden kipti, ben de telefon koydu, yığılıp telefon koydu. Yusufan dedi, bu şerayetleri körüp dedi, lal kaldık dedi, karantinde oturun biz. Egerimiz aldı yemeğe kendi, doktorla uğraşına kısmetti, hemme çıvali muamele koydu. Yurtbaşımızın hakları yığılıp yığılıp dua kıldım dedi, halis fikirlerini telefonla ben yiğit oturdu şu anda. Allah Teala egen bu, hapaçiliği külleden kezra, kursançiliği külleden, salamat halette çıkarışımıza Allah nasip kısın. Ama ağzını çekeresi yoruluyem. Meyle çıkmayan canına ümit. Allah şöyleyem insaf, tafi, rüştü, hidayet versin. İlahım Allah Teala eyyem. Hiç kaysımızı sıratı müstakimden elde etmesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, orada gördüler ve aytganimdek en ahırıda ise içki işler hadımı. Yıldız Usmonovaga bo'lgan gaplari, fikrlarini sizlarga qo'yib beraman. Marhamat. Kecha 4-may kuni O'zbekiston xalq artisti Yıldız Usmonova ichki ishlar xodimlarini haqoratlab, so'ng uzr so'rab chiqqan edi. Mazkur holatga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi munosabat bildirdi. Unda qayd etilishicha, Yıldız Usmonovaning xatti-harakatlari ustidan Toshkent shahar ichki ishlari bosh boshqarmasi surishtiruv ishlarini boshlagan. Voqea haqida Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Shohruh Yosif shunday deydi. Video tasvirdagi haqoratomuz fikrlar bevosita ichki ishlar organlari xodimlarini shaxsiyatiga tegadigan gaplar bo'lgan. Biz bunday bunchalik madaniyat xodimini madaniyatsizlik qilishini kutmagan edik. Bunchalik darajada odam shaxsiyatiga tegib, so'z ojiz buni ta'riflashga, chunki ko'rib, bilib turib xodimlarni mana o'zgarish kamchiligi bor, lekin shunchalik hamma bir tan bir jon bo'lib turgan paytda oddiy bir xodimimizni unga yo'q, to'xtang, hozir bu uyushgan holda olib borilish kerak degan so'zlarini juda bir qo'pol ta'riflab, uni bunday videoda anaqa qilish bu juda to'g'ri kelmaydigan holat. Hozirgi paytda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Ushbu san'atkorning xatti-harakatlariga qonuniy baho beriladi. Bizning fikrimizcha madaniyat xodimi bir sharafli nomga bir katta dog' tushirgan. Albatta bu o'zining xatti-harakatlarini jamiyatni yurishtirish qoidalarini bu qasddan mensimagan, ichki ishlar organlar xodimlarini shani va qadr-qimmatini to'g'ridan to'g'ri kamsitishga harakat qilgan. Shu qonuniy tartibda ko'rib chiqilib, javobgarlik masalasi ko'riladi. Xo'sh, Usmonovani ichki ishlar xodimlarini bu darajada haqorat qilishi sababi nima? Umuman olganda, u ichki ishlar xodimlari bilan qanday kelishmovchilikka bordi? Uni kim, nima uchun aldadi? Ushbu voqeani ichki ishlar xodimlari tilidan Shohruh Yosif quyidagicha bayon qildi. Eng qiziq tomoni shundaki, bizani xodimlar borib yordam bergan, profilaktika inspektori, post patrul xizmat xodimlari borib o'sha joyda bular yuk tashiyotganda shu narsalarni o'rnatishganda yordam berishgan. Shundan keyin bularni hammasi to'planadigan joyga Turkiston san'at saroyining oldiga olib borgan. Endi shu joyda kechasi soat 1 hozir ketaman degan olib borasizlar deb bunga tushuntirishgan. Yo'q, to'xtang. Hozir bu bitta qilib kunduzgi olib boriladi. Bunaqa kechasi hamma joyda borib bunaqa imkoniyat yo'q deb tushuntirgan joyda janjal qilish boshlaydi. Bizlar xodimlar endi nima qiladi? Mayli aralashmaylik, o'zimiz ishimiz davom ettiradi. Profilaktika inspektori uyini oldida qolgan, borib hattoki tasavvur qiling, kechasi 12 soat boshqa zayafka bo'yicha chiqib ketadi. Shunaqa holat bo'lib turgan joyda bu orqasidan, ularni orqasidan turib shu videoni zabt qilgan. Mana bular shunaqa qilishyapti, mana bular bu qilishyapti. Shohruh G'iyosov Qalampir O'z bilan suhbatda davom etarkan, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning ruhiy sog'lomligiga shubha bilan qaraganini urg'ulaydi. Endi bir narsaga ahamiyat berish kerak, videoni birinchi marta ko'rganimda men to'g'risi bu odamni ruhiy sog'lomligiga o'zini tutishiga bir shubha bilan qaradim-da, qanaqasiga odam shunaqa gaplarni gapirishi mumkin. Shundan kelib chiqib endi tegishli tartibda tekshirishlarni olib bordik, surishtirishlarni olib borishni boshladik. San'atkorni xatti-harakatlariga xalqni o'zi bahosini berdi. Buni ko'pchilik guvohi bo'ldi.
Biz faqat shu qonuniy tartibda chorasini ko'ramiz. Masala jiddiy, vaziyat qaltis. Qiyosga ko'ra Yulduz Usmonova uzr so'ragani bilan endi uning o'zini bu haqoratlarni og'ir qabul qilgan kishilardan qo'riqlashga to'g'ri keladi. Yana bir qiziq tomoni shundan iboratki, hozir shunaqa bo'lishi mumkinki, biz bu odamni o'zini gapidan o'zini himoya qilishimizga to'g'ri kelib qoladi. Ayrim odamlar bunaqa gaplarni chidolmasa, qatqimoqchi bo'lishi ham mumkin. Shunda mana yana o'zini gapidan himoya qilamiz. Yana buni qo'riqlashga to'g'ri keladi. Begina odamlar bunga zarar yetkazib qo'ymasin deb. Hamma ko'rdi-ku videoni. Endi undan keyin uzr so'rash, boshqa qilish bu endi odamga to'g'ri kelmaydi. Odam har bir odam o'zini gapirgan gapiga javob berishi kerak. Mayli har holda o'sha keyingi GAI xodimini gapirgan, lekin unaqa bo'lgani yo'q. U uzr to'g'irlash ketdi bu yo'g'i. Bunday dedim, bunday demadim. Shunday gapirdingmi, bo'ldi oxirgacha matbuq turdi. Nima kerak bor, buni yana o'yin qilib, endi bu narsa qitsa bo'lardi. Mayli, biz faqatgina qonuniy tartibda chora ko'ramiz. Lekin o'sha kuni men xodimlar bilan gaplashdim. Bular faqat shu yordam sifatida kelgan. Bular hattoki rahmat degan bizga xodimlarga video qo'yishdan oldin oldi. Bu endi bilmadik. Hech kim buni esdan chiqarmasa kerak xodimlarga. Yoki ruhiy masalalarga jo'yish mumkin keyinchalik. Nima bo'lganda ham adolona sud bor. Kim haqno, kim nohaqligini xudo xolasa o'sha davlat xodimlari o'zlari o'zaro hal qilishib oladi. Bir tarafdan aytganimdek, Yulduz Usmonovani ja toshvaran qilish ham noto'g'ri, nimaga deganda, o'zi uchun, cho'nchagi uchun yoki nima deydi efendim, so'ylayim, ro'zg'ori uchun harakat qilayotgani yo'q. O'sha Sirdaryoda juda ko'pchilik uysiz qoldi, bilasizlar. Kimdir olamdan o'tdi, kimdir shahid keldi. Xullas shunaqa oilalarga yordam berish uchun yugurib yuribdi. Har kim ham yugurib yurmaydi. To'g'risi, borib pul berish boshqa, lekin o'sha pulni yig'ish boshqa qiyin ish. Va Yulduz Usmonova ham aynan ichki ishlar xodimlaridan uzr so'ragan videosi bor. Uni ham sizlarga havola etmoqchiman. Marhamat. Turlagan yigitlar o'zi haligi endi buyog'ini aytmayman. O'zi turlagan, murragan, nimadir boshqa ketayotgan joyi yo'q. Mana shu joylar boshqalar shikoyat qilishdi, aytdim, qiynalishdi. Lekin mehnat qilganlar ham bor. Haqqini yemayman. Nima sizlar deylar? Men achchiq usta hamma dedim, hamma uchun, hamma degan so'z uchun kechirim so'radim. Mehnat qilganlar bor, iymonlilar bor. Mana ikkita askarimiz, askarmonlar, askar bo'ladi. Askar Milliy gvardiya. Milliy gvardiyadan shahidlarimiz bor. Alloh nurlanishida qilsin. Bir kun oldingizni ichib ola bo'lmadi, chiroyli ketdi. Hamma kelib, zo'r bo'ldi. Ko'rib turdilaringiz. Ya, aytinglar, sizlar guvoh bo'lib turinglar dedim. Endi oxirigacha guvohlik qilib turinglar. Mondaqalarni qalamini qiradigan payt keldi. Jahl ustida aytdim, shu jahl bo'sh-bo'sh joyiga ketmadi. Men hariga yotib olib, boshimni qashlab o'tirgan joyim yo'q. Mana misol deng, marta avtobuslarda qolib ketdim, boshqa qildim. O'ylab gapiringlar hamma gap. Uxlaganingiz ham yo'q-da. Uxlaganim ham yo'q-da. Sizlar uxlab turib gap so'rayapsizlar. Ayib ya'ni. Alloh, Alloh. Xuddi sizlar tuzga qo'ygan tuzoqni hayotingizda qo'yadi, mutlaqo qo'yadi. Shu tuzoqqa tushasizlar. Allohning matematikasi bir kunmas, bir kun keladi. Bugun o'tib, erta esdan chiqib, indinga rosa mazza qilib yashayman deganda, tuzoqni kattasiga sen tushasan o'zing. O'shaning uchun tuzoq qo'ymalaring menga. Men bitta xolis, men yolg'on gapirganim yo'q. Ha, shu achchiq ustida bir narsa deyorgan bo'lishi mumkin. Men haligi mana tilimga sog' bo'la olmaydigan odamman. Va chiqib ketadi. Men pelimni yaxshi bilaman aytmasalaring ham. Lekin o'ylab qilinglar, qalamlaringni o'ylabroq yurg'izinglar. Qalam nimani bo'lsa palapartish yozilish uchun berilmagan. Qalamni kalla bilan yozinglar. Kalla yo'q bo'lsa qo'y qalam bo'lsin qoliga. Tushunyapsizlarmi? Nima bo'lsa naqima hamma degan so'zim uchun kechirim so'radim men. Chunki hamma birdek emas. Bizni san'atkorlar ham hamma Yulduz Usmonova emas, hamma Halima emas, hamma bilmas Ozodbek emas. Tushunyapsizlarmi? Hammamiz biz ham bulayapsizlar, bir narsa deyotgan joyimiz yo'q. Jahl ustida o'shani ham gapib ketdik-ku, shunaqalar ham bordi, haqiqatda aytib. Sizlar ham to'g'ri tushuninglar, atrofga qaranglar, bormi, kim bor? Bu gaplarni tagiga yetishni harakatini qilinglar. Ertaga men o'ylaymanki, ana o'sha ichki ishlar vazirligi bo'ladi, militsiya, ichki ishlar vazirligi atrofini qaraydi, bundaq tekshiringlar, olmamas, ol, yemamas, ye, iymon bilan, insof bilan, endi bunaqangi xalq birlashganda, boshqa balo kelganda, mana yemanglar. Adres bitta joyga bo'lganda kecha. Adres bir joyga bo'lgan. Adres bir joyga bo'lgan.
شانچو کیچی گنده من تیم هده اند کیچی گن فکر کنم زم اونا وگه نگهلر ایلگار کنده فکر کنم تلفن خالدی سال 12 دام راست خالدی آنها ده آنیش من اونا یادت دیش اورد بزن نم یه زاشتو کوکی لازم تو پر دل اونا یادت دیش اونا یادت کن بسه من کت میگم پس کوزم من کور مانه نه اون یادت میچال بس اوتر دیم هت یک ساعت چرچیگه اون خالد تلفن دی کوتار میلر چونکه مهم دیشلر بود کوتار ماده دید تلفن دی کوتار ماده مهم بیشتر بوله که امروز میکنیم. لیکن بیت تو چه که وقت به تلفن کوتار میگن همه قینات که کنی کوریت در ما شنیدم شدم سالدات بوم آسان امس شنیدم در ما بیت تو چه که وقت تلفن کوتار میگن قینات کت همه یا ما یه نبر بار ایت من از در ما بودم که بازار ده شراب را تو دستی کوک کنه بیت امس همه همه لینا الله راضی بوسن یاردم میلر چون تا حالا سه این دی اتگیم حاضر حاضرم کجا تسلیم بزرگ پول تفشار کلام است اتگیم کجا تسلیم انشالله یخشی من گفت لرگه هپا بو میسلر من یه نبر بار که چرم سراب کنم قلمی نی یخش لوی لایور غاز همه دیگرم چون خدمت خیلی وین لرگه اسکر لرگه گواردیا گه میلیتیا گه من نت داشتی بیلدر محشمن ایمان لی انصاف لی لری لریم بار الله زیاده کسند لکن اش لرین ده ابله لر بار لگی نیم یاش بیلسلر مطلقا من ناتورو گپ مگنم یاش بیلسلر سلر هیچ ممکن است چکالشتر میلر کولشتر میلر ده اشتو اوزده تازه لباری ده چونکی مطلقا حق بوش یکی گپ مگنم یعنی کرد بیلسلر ده ما اسمان دارم گپ مادند ده اگر راست کن حق دزش تباش لسه میلپ خم میلپ خالص لسلر شنیدم چون گپ لگان خوازن گپ ولاری که خواستن ده اتراق لرینی تازه لیلر شن خلرم بار ده التماس سلردن تازه لیلر همه کس تا حق لبار من نه ده پروست ادین غلظ کردم درج من شن ات مختیم سوال بولیلر یه نبر بار سلامت بولیلر بخ Yani shu munosabat bilan Jayyuldiz Usmonovani toshvaran qilish kerak emas deb chiqdim. Nima bo'lganda ham davlat xodimlarini bu darajada haqorat qilib, ya'ni aynan o'zini ishi hal bo'lmagani uchun bu darajada gapirish kerak emas. Agar gapiradigan bo'lsa, bu ishdan oldin yoki o'sha uyda o'tirgan holatda bir boshqacha stilda gapirish kerak edi deb o'ylayman. Sababi o'sha aytganimda ikki tarafi bor. Bir yaxshi tarafi bor, bir yomon taraf shuki, aynan o'sha yerda ketyapti, o'zini ishi hal bo'lmagani uchun sira az video qo'yaryapti. Ya'ni bu taraf ham albatta noto'g'ri deb o'ylayman. Tanqid qiladigan odam, haqiqatni gapiradigan odam faqatgina o'sha boshiga o'sha kayfa kulfat tushganda emas, undan oldin gapirish kerak. Chunki undan oldin ham bilgan bu narsani va gapirgan gaplarida o'zingizlar isboti bo'ldinglar. O'sha tarixni ko'proq gapirgan, tarixni gapiradigan odam doimiy eslab turish kerak deb o'ylayman. Aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shningiz lupi lokani o'g'ri tutmang. Faqatgina yaxshilik qiling. We're about to turn it on.